Payg'ambarimiz aytganlar, agar bu dunyo ichidagi hamma zeb ziynatlari bilan Alloh taoloning nazdida chivinni qonatichalik qadri bo'lganida, bu dunyodan bu kofirga, bitta kofirga bir ho'plam suvni ham bermagan bo'lar edi. Siz bilan biz intilib o'lib qolayotgan, kelsa quvonib, topolmasak siqilayotgan mana shu dunyoni matohi, shu dunyoda zebi ziynati Allohning nazdida chivinni qonatichalik qadri bo'lganida kofirlarga bir ho'plam suv ichirganchalik ham bermas edi. Chunki bu narsalarni maqsad qilib yugurishlik to'g'ri emas edi musulmonga. Rizqingga yozgan banda, ishonaver. Onasini qorniga joylashib 121-kunga to'lgan kuni Alloh taolo uni rizqini yozib qo'ygan. Siz uni g'am qilsangiz ham o'sha keladi, g'am qilmasangiz ham o'sha keladi. Siz nafaqat mehnat qilib qo'yish, sababini qilib qo'yishlik. Lekin shu narsani maqsad qilib boshimizga kiyib olganmiz. Topayotganlar endi topolmayapmiz-da, bo'lmayapti desa, topayotganlarga ham yetmayapti, ishonaveringlar. To'g'rimi? Topayotgandan so'rang-da, avvalgidaqa emas deydi.